Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Bugungi darsimizda backenddan savollar ro'yxatini olish ustida ishlaymiz. Savollarni backenddan HTTP GET so'rovi orqali olamiz. Demak, backend loyihamizda question controllerimizga yangi GET metodini qo'shishimiz kerak. Buning uchun values controllerni ochamiz. Ko'rib turganimizdek, bu yerda o'sha get metodiga misol keltirilgan. Get metodidan nusxa olib, question controllerga joylaymiz. E'tibor bering, post metodimizga HTTP post, get metodimizga esa HTTP get attributlari qo'yilgan. Demak, HTTP get metodimizga action result i enumerable string turidagi qiymatni qaytarar ekan. Endi esingizda bo'lsa, oldingi darsimizda post metodimiz string turidagi o'zgaruvchini qabul qilardi. Keyin biz uni questionga o'zgartirgandik. Xuddi shunday qilib, get metodini qaytaruvchi turini ham i enumerable question qilib o'zgartiramiz. Ya'ni questiondan tashkil topgan obyektlar to'plamini qaytarib beramiz chaqiruvchiga. Demak, bu yerda mana bu value'larni o'chirib tashlaymiz. Va string ning o'rniga question turidagi obyektlar to'plami bo'ladi. Hozircha get metodining yordamida backenddan ma'lumot olishni o'zini o'rganmoqchimiz. Shuning uchun biz ham ma'lumotni hardcode qilib yozib qo'yamiz. Chunki hozircha bizga ma'lumotni qayerdan olishimiz unchalik muhim emas. Muhimi mana shu get metodini ishlatib olishimiz. Savollarni ma'lumotlar omboridan olishni keyingi darsimizda bajaramiz. Hozircha uni shu yerga hardcode qilib yozib qo'yamiz. Demak, keling yangi question obyektini initializatsiya qilamiz. Question. Chingalak qarshilar ichida uning text xossasi bor. Text xossasiga savol yozishimiz kerak. Masalan, oddiy savol bo'ladi. Keling yana bitta savol qo'shamiz, virgul qo'yib, yana bitta yangi question obyekti bo'ladi. Demak, text xossasi barobar masalan, yer yoshdagi mana shunaqa savol. Mana ikkita savoldan tashkil topgan question to'plami. Endi keling get metodiga breakpoint qo'yib qo'yamiz. Ya'ni jo'natgan so'rovimiz kelganligini aniqlash uchun fayl saqlab ishlatib yuboramiz. Browserda hozir values controllerning manzili ochildi. Bizga esa question controller kerak. Demak, values o'rniga o'sha question controllerimizni yozib qo'yamiz. Endi hozir agar enterni bosishim bilan backendimizga HTTP GET so'rovi jo'natiladi va jo'natgan so'rovimiz natijasida question controllerdagi yozgan GET metodimiz ichga tushish kerak. Demak, enterni bosamiz. Mana aytganimdek, so'rovimiz question controllerni GET metodiga kelib tushdi. Ya'ni breakpoint ishga tushdi. Continue ni bosib, ishlashni davom ettirib yuboramiz. Va natijada o'sha get so'rovimizga javob tarzida hardcode qilib qo'yilgan savollar qaytarib berildi. Mana backenddan post va get metodlari yordamida ma'lumot jo'natishni va olishni o'rganib oldik. Endi keling qilgan ishlarimizni commit qilib yuboramiz. Backendga o'tib, git commit. Mana shunday. Mana commit ham, push ham muvaffaqiyatli bajarildi. Keyingi darsimizda entity framework yordamida
savolni ma'lumotlar omboriga saqlashni o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.